9. qoida. Mustarlik boshqaning haqqini botil qilmaydi. Bu ham zo'r qoida. Mana shu zararini daf qilishdan kelib chiqqan qoida. Bir odam o'zi o'lib qolmasligi uchun boshqa odamning ovqatini yeb qo'ydi. Bir odam birovning ovqatini yeb qo'ydi. Nimaga yeding desa, o'lib qolmaslik uchun yedim. Agar yemasam o'lib qolardim dedi. Ha, mayli. Endi pulini to'la deyiladi. Ko'ryapsizmi? Zarurat yuzasidan yedi, lekin u birovning haqqini botil qilmaydi. Bir odam birovning moliga talofat yetkazdi. O'zimni o'ldirib qo'ymasin yoki mayib qilmasin deb shunaqa qildim deb haligi ikkinchi odamga to'ngadi gapni. Xo'jayin aytdi, agar men bu odamni moliga talofatni yetkazmasam, shu talofatni, bu menga jonimga qasd qilardi, menga talofat yetardi, deyapti. Desa, unga birov majbur qildi, men bajardim xolos degan da'vosi agar isbot topsa, ikkinchi majburlagan odam men qilganim yo'q, bu qildi deb agar u o'zini oqlamoqchi bo'lsa, nima qilinadi? Agar da'vogarning da'vosi isbot topsa, majbur qilgan odamdan yetkazilgan talofat puli undiriladi va hokazo. Nima uchun o'sha oxirgi qoida zarurat boshqaning haqqini zoya qilmaydi? Nega? U ham zarurat bo'lsa, u ham zarar ko'radi. Mana shu joyda bitta zarar oldi olinishi uchun odam ovqat, masalan, osh qilgan odam yeb qo'ydi. To'g'ri, mayli. Jonini saqlab qolishi bilan so'ramasdan yemaslik kerak edi, yedi. Bundan zarar daf bo'ldi. Lekin narigi odamga zarar yetdi. Undagi zararni daf qilish imkoniyati bormi? Bor. Qandoq qilib? Pulini to'latib. Undagi zarar ham daf qilinadi. Shuning uchun zaruratlar, demak, birovning haqqini soqit qilmaydi degan qoida.